Hürmetli talebeler, hürmetli dinleyiciler. Bugünkü mavzuların mavzusu immunopatologik cereyanlar gibi atalar. İmmunopatologik cereyanlar bu tibiyatın en dolzar tibiyattaki en dolzar yönelişlerden birisi. Bana bugünkü günde bütün dünyanı tahrike sağlık, hayranke sağlık duyan koronavirüs infeksiyası hem. Bana şu, immunitetin yetişmegenliğinden, immunitetin pasligi tüpeyle ve şu virüsünün aynen immun tizimine tahsil kılışı tüpeyle yüze kurulab insanların talafatıya sebep olmakta. İmmunokompetent tokuma bu immunopatologiyanın asosi o'zgarish sodir bo'ladigan qismi hisoblanadi. Organizm, inson organizmi tashqi muhitdan kiradigan yod jismlarga nisbatan tashqi bularning hammasini antigenlar deb atash mumkin. Tashqi muhitdan kiradigan turli xil yod jismlar. Ularga nisbatan insonning organizmida shulardan himoya qiladigan mavjud tizim bor. Ana shu tizim immunokompetent tizim deb ataladi. Immunokompetent tizim organizmning asosiy himoyachisi. Organizmda ikki xil himoya tizimi mavjud. Spetsifik va nospetsifik. Ya'ni maxsus ixtisoslashgan himoya tizimi va ixtisoslashmagan umumiy himoya tizimi. Nospetsifik. Mana shu nospetsifik ixtisoslashmagan himoya tizimi bu inson organizmidagi teri, shilliq pardalar, birikiruvchi to'qima, monotsitlar, makrofagal tizim. Mana shular hammasi non-specific, ya'ni ixtisoslashmagan himoya tizimi hisoblanadi. Tashqaridan kiradigan organizmga kirib keladigan yod unsurlarni, ularni antigenlar deb ataydigan bo'lsak, ana shu antigenlarni organizmga yuqtirmasdan, organizmga o'tkarmasdan, organizmni himoyalash uchun lozim bo'lgan ana shu to'rtta tizim non-specific, ya'ni ixtisoslashmagan. Men oddiy tilda aytadigan bo'lsak, malakasi oshmagan, malakasi yetarli bo'lmagan himoya tizimi hisoblanadi. Ya'ni mana teridan kelib, teri jarohatlanmagan, shikastlanmagan terida o'tmaydi infeksiya. Yoki shilliqlar shikastlanmagan, shilliq pardalardan o'tmaydi infeksiya. Birinchi to'qima hujayralarining tolalari organizm uchun qalqon, platsdarm tizimi hisoblanadi. Ana makrofagal, monotsit makrofagal tizimi tashqaridan kiradigan zarrachalarni ushlab qoladigan ularni fagotsitlovchi tizim hujayralar hisoblanadi. Ammo lekin ular ixtisoslashmagan organo-non-specific. Organizmda spesifik, ya'ni ixtisoslashgan immun tizimi bor, mavjud. Mana shu ixtisoslashmagan, ixtisoslashgan, ya'ni malaka oshirgan, murakkab bo'lgan immun tizimi bu limfoid to'qimalar, ya'ni immunokompetent to'qimalar. Immunokompetent to'qima. Organizmdagi immunologik muvozanat holatini, ya'ni buni oddiy til bilan immunologik gomeostaz deb aytiladigan holatni immunokompetent tizimi orqali amalga oshiriladi. Ana shu immunokompetent tizimning
immunokapitet tizimining muvozanat mo'tadillik holati immunologik gomeostazni, ya'ni tashqaridan kirib keladigan yod omil yoki organizmning o'zida hosil bo'ladigan organizmga qarshi organizmga kasallik qo'zg'atuvchi ichki omil, endogen omil, ana shularni hammasi ana shu immunokompetent tizimning ya'ni immunologik gomeostazning buzilishi natijasida immunokompetent tizimga ta'sir qiladi. Ana shu tashqaridan kiradigan antigenga javoban organizm immun tizimining ya'ni immunokompetent tizimning izdan chiqishi, ularning yetarli darajada javob bera olmasligi, tashqaridan kiradigan antigenni taniy olmaslik holati, ya'ni o'tkazib yuboradi taniy olmasdan, yoki organizmga kiradigan o'sha yod antigenga nisbatan javob qaytara olmaslik holati, ana shunday holatni immunokompetent tizimning buzilishi paytida kuzatish mumkin. Mana shu narsalarni hammasini bitta qilib immunopatologiya deb aytiladi. Immunopatologiya bu tibbiyotning, bugungi kun tibbiyotining barcha yo'nalishlariga tegishli. Immunopatologiyaning struktur jihatini aniqlaydigan yo'nalish immunomorfologiya yoki aniqrog'i immunopatomorfologiya deb aytiladi. Ya'ni immunitet uchun javobgar bo'lgan immunokompetent to'qimaning, ya'ni limfoid to'qimaning struktur o'zgarishlari, tizilmaviy o'zgarishlarini o'rganish yo'nalish immunopatomorfologiya deb aytiladi. Bugungi kun immunopatomorfologiyasi ancha ilgarilab ketgan. Bugungi kunda masalan luminesent yo'llar bilan luminesent mikroskoplar orqali immun tanachalarini aniqlash yo'lga qo'yilgan. Elektron immunomorfologiya, immunopatomorfologiya yo'nalishi immunokompetent to'qimalarning hujayralarining chuqur ichki kiritmalargacha aniqlash imkoniyatiga ega bo'lgan yo'nalishlar immunopatomorfologiyaning bugungi kundagi yutuqlari hisoblanadi. Immunopatomorfologiyani klinikasiz tasavvur qilib bo'lmaydi albatta. Immunopatomorfologiya klinikaga xizmat qiladi. Klinik o'zgarishlar, ya'ni immunitetning yetarli bo'lmaslik holati, uning o'sha immunitet uchun javobgar bo'lgan morfologik ya'ni tizilmaviy qismi bo'lgan immun limfoid to'qimaning o'zgarishlari uning klinik jihatlarini aniqlaydi. Klinik jihatlari namoyon bo'ladi shundaki, qachonki immun morfologik tizimida, ya'ni immunokompetent to'qimada u yoki bu darajali o'zgarish sodir bo'ladigan bo'lsa. Ana shu o'zgarishlarni aytishdan avval biz mana immun tizimining, immunokompetent tizimning qanday organizmda qaysi qismlarda mavjudligini va uning qanday qilib organizmni himoyalash uchun yo'naltirilgan reaksiyalar mavjud ekanligini gapirib o'tishimiz kerak. Eng avvalo immunokompetent tizim bu markaziy va chetki qismlarga ajratiladi. Markaziy immunokompetent tizimning markaziy qismi bu boshqaruv tizimi. Sensor tizimi deb aytiladigan a'zo bu Aerosomon bez, glandula thymus. Aerosomon bez immunokompetent to'qimaning markaziy asosiy markaziy qismi bo'lib, u immun tizimidagi bo'ladigan jarayonni boshqarib turadi va bevosita o'zi ham ishtirok etadi. Unda ishlab chiqariladigan unda mavjud bo'lgan limfotsitlar, timotsitlar deb aytamiz, timik limfotsitlar, ular retsirkulyator limfotsitlar hisoblanadi. Ular timusdan tashqi periferik a'zolarga chiqib, undan yana qaytib timusga kelib, retsirkulyatsiya, ya'ni tashqaridan kirgan omildan xabardor bo'lib, ana shu xabardor bo'lgan bo'lishi natijasida shu xabarni o'zining turlari orqali, chunki T limfotsitlarining 3 ta turi bor. Mana shulardan bittasi
T killerler, ikincisi T helperler, üçüncüsü T suppressorlar. T killerler bunlar öldürücü limfositler. Bu limfositler özleri taşlarına kırılan antigenli öldürücüler olur. T helperler, bunlar yardımcı limfositler. Bunlar taşlardan kırılan yod omurlarını, antigen omurlarını bunlarni makrofaglar orqali, makrofaglar bilan birgalikda helperlar bular yo'qqa chiqaradi. T suppressorlar esa limfatitlarning timus limfatitlarining 3-chi qismi bo'lib, bular hujayra va gumoral immun reaksiyasidagi ishtirok etadigan vositalarni ma'lum darajada to'xtatib turishga va ularni avj olib ketmasligini oldini olishga yo'naltirilgan suppressorlar deb ataladi. Ana shunday qilib, markaziy immun tizimining markaziy qismida ayrismob bez tomonidan ishlab chiqariladigan T limfatitlar. Immunokompetent tizimning chetki qismi, periferik qismi deb aytiladigan qismi bu suyak tumiga limfa tugunlaridagi limfositlar, taloq va retikulo endotelial tizimi hujayralari hisoblanadi. Bu periferik a'zolarda, ya'ni periferik limfa tugunlari, taloq, suyak tumiga, jigardagi Kupfer hujayralari va qarqoq retikulyar tizim hujayralari hisoblanadi. Ana shu periferik qismi hujayralari, immunokompetent tuqumaning periferik hujayralari, ular muntazam ravishda markaziy qismning nazorati ostida, ya'ni immun kompleks tizimining markaziy nazoratini amalga oshiruvchi timus limfatitlari nazorati ostida, mana shu organizmdagi immunologik gomeostazni aniqlab turadi. Ana shu immunologik gomeostazning mavjudligi inson organizmida tashqaridan kiradigan yod unsurlarni, ya'ni antigenlarni adekvat ravishda shunga javob qaytarib, ularni to'xtatib qolish yoki uni organizmdan sotib chiqarib tashlash yoki o'ldirish yo'qotish organizmga ziyon zahmat yetkazmasligini oldini olishga yo'naltirgan bo'ladi. Endi mana shu immun tizimining yana bir shunday bir yo'nalishi borki, immun tizimi organizmga kiradigan har bir yod jismni, antigendagi begona bo'lgan yod jismlarni hamma vaqt to'xtatib qolishga qodir. Lekin mana shu narsa bugungi kunda mana organizmga zarur bo'lib qolgan holatlarda ko'chirib o'tkaziladigan ayrim a'zolar, teri, qon tomirlar, suyak va boshqa to'qimalarni, ya'ni boshqacha qilib aytganda transplantatlarni organizmdan chiqarib yuborish, qabul qilmaslik holati, ya'ni organizmni ana shu transplantatlardan himoya qilish holati ham mavjud. Bu albatta immunologiyaning, immunopatologiyaning eng bir e'tiborga molik jihati. Lekin shu bilan birga transplantologiya uchun to'siq bo'ladigan, ya'ni transplantologiyaning haligi rivojlanib ketishiga to'siq bo'lishi mumkin bo'lgan yo'nalishlar hisoblanadi. Mana sizga shunday qilib misol aytishim mumkin. 1968 yilda ingliz kardioxirurgi Kristian Bernard Cape Town shahrida, Janubiy Afrika Respublikasida yurakni birinchi marta yurakni ko'chirib o'tkazdi. Yurakni ko'chirib o'tkazgan birinchi bemori Louis Washkansky degan bemorga ko'chirib o'tkazganda, Louis Washkansky 67 yoshli bemor, 20 yoshli yosh haligi kishining yuragi bilan 18 kun yashadi xolos. Nega bu yashab ketolmadi? Chunki transplantatsion immunitet, ya'ni immunitetning
shu ko'chirib o'tadigan a'zoga nisbatan reaksiyasi, javob reaksiyasi tufayli organizm yurakni 20 yoshli kishining yuragini qabul qilmadi. Bugungi kunda transplantologiya yo'nalishi keyinchalik Kristian Bernard o'zining hayron qolib o'zining xatosini to'g'rilab navbatdagi bemorini 6 oy kutdi. 6 oy mobaynida o'sha immunokompetent to'qimalarni ko'zini bekitish uchun ularni bemorning organizmiga immunodepressantlar yuborib, immunitetini pasaytirib, ya'ni immunitetni pasaytiruvchi vositalar immunodepressantlar deb ataladi. Ana shu immunodepressantlar yuborib, bemorni tayyorladi. Va undan keyin boshqa 6 oydan keyin Filip Blayberg degan bir bemorni yuragi u ham 65 yoshli bemor edi. O'sha bemorga yana bir 25 yoshli kishining yuragini ko'chirib o'tkazganda bu bemor ancha vaqt uzoq yashadi. Nega deganda bu mana shu holat shuni ko'rsatadiki, demak, immunitet uchun javobgar bo'lgan immunokompetent to'qima bugungi kunda mana shu transplantologiyaning keng tarqalib ketishiga, keng muvaffaqiyatli qo'llanilishiga transplantatlarning to'siq bo'ladigan omil. Albatta, birinchi navbatda organizmni tashqi antigenlardan himoya qilish kerak. Agarda chunki transplantologiya yo'nalishi u ma'lum bir darajada hamma qat bemorlarga ham zarur shart bo'lgan birdan bir davolash usuli emas. Organizmni saqlab qolish kerak, organizmni saqlab qolish uchun uni antigenlardan saqlab qolish kerak. Mana bugungi kunda koronavirusdan saqlab qolish kerak holatlarda mana shu immunitet tizimi agar yaxshi ishlamagan kishilarda, immuniteti past bo'lgan kishilarda mana ko'ryapmiz, kasallik juda ham xurujlanib, virusli pnevmoniyaga, koronavirusli pnevmoniyaga sabab bo'lyapti. Ko'plab mana 3.5 millionga yaqin kishi kasallandi. Mana qarab juda ham ko'p kishilar, 300 mingdan ziyod kishilar vafot etdi. Mana hali ham bu jarayon davom etyapti. Demak, immunokompetent tizimning vazifasi u faqat ya'ni bitta organizmni himoyalash bilan birga va uni transplantologiya yo'nalishiga to'siq bo'lishi bilan ekanligini taqqoslab ko'radigan bo'lsak, albatta infeksiyalardan, tashqi antigenlardan saqlab qolish immunokompetent to'qima uchun muhim va o'ta muhim bo'lgan vazifa hisoblanadi. Mana shu vazifani bajarish uchun immunokompetent to'qima o'zining reaksiyasi bilan javob qaytaradi. Organizmda immun reaksiyalarning quyidagi turlari mavjud. Mana birinchi reaksiya bu gumaral immun reaksiyasi deb aytiladi. Gumaral immun reaksiyasi bu B limfatitlar orqali, ya'ni B limfatitlar degani bu eskidan qolgan, ancha eski nom bo'lsa ham, lekin B limfatitlar o'zlari ancha filogenin bo'lganligida yosh limfatitlar hisoblanadi. Bu bursa so'zidan olingan, ya'ni sumka, xalta degan tushlarda mavjud bo'ladigan bursalardan olingan, shu so'zdan olingan atama. Insonda organizmida sumka, xaltali degan narsalar yo'q, lekin shunga analog ravishda, shunga o'xshash bo'lganligi uchun B limfatsitlar deb ataladi. B limfatsitlar bu periferik limfa tugunlarining periferik limfoid organlarning periferik qismida joylashgan. Ya'ni limfa tugunlarining follikulalarida, xaloq follikulalarida, limf uchak devoridagi bileşkeler ve sanitar pellikularlarda, tamaktaki Pirogov-Valdeir halkasındaki limfoid toplamlarda, suyak kumuki de, bana şu hücreler ve limfositler gumaral immun reaksiyasını amalga oşuradı. Gumaral immun reaksiyası yeterli bolganda, yetarli miqdorda antitelalar ishlab chiqariladi.
immunoglobulinler deyip atanadı bularını. Bularının mümkünde 5 xil türü mevcut. Immunoglobulin M, immunoglobulin J, immunoglobulin A, immunoglobulin E, immunoglobulin D. Ana şu 5 ta immunoglobulin. Bularını oddiy tilda aytsak antitelalar. Ana şu antitelalarni ishlab chiqarib tashqaridan kirgan yot narsalarni şu gumaral immun reaksiyasi yo'qqa chiqaradi. Agar da şu gumaral immun reaksiyasi yetarli bo'lmaydigan bo'lsa, buning sabablari bor, buni hozir aytamiz. Yetarli bo'lmaydigan bo'lsa, organizmga kirib keladigan yot unsurlar antigen antigen omillari bular organizmni egallab olishga qodir va organizmga juda ko'p ziyon zahmat yetkazadi. Shu boisdan mana shu gumaral immun reaksiyasining sodir bo'lishi tufayli mana shu organizmda mana shu himoyal organizmning himoyalanganligi mavjud bo'ladi. Endi gumaral immun reaksiyasining sodir bo'lishi 3 davrda kechadi. Aferent qismi, markaziy qismi va eferent qismi mavjud. Ya'ni tashqaridan kirgan antigenni bilan uchrashuv, u bilan uni tanish, tanib olish, u bilan uchrashuv va uni yo'qqa chiqarish. Buning morfologik belgisi bo'lib, tashqaridan kirgan antigenni bilan uchrashib, u bilan kurashuv natijasida gumaral immun reaksiyasi tufayli o'tkir immun yallig'lanishi sodir bo'ladi. Острый иммунный воспаление deyiladi. O'tkir immun reaksiyasi. Bu holat organizm uchun zarur. Agarda shu holat bo'lmasa, o'tkir immun reaksiya holati bo'lmasa, o'tkir immun yallig'lanish holati bo'lmasa, organizmga kiradigan antigen yot antigen demak organizmni egallab oladi. Shuning uchun mana shu gumaral immun reaksiyasining mavjudligi organizmni himoyalaydi, himoyalash uchun yo'naltirilgan asosiy reaksiya. Mana shu immun reaksiyasining yana bir turi mavjudki, bu hujayra immun reaksiyasi deyiladi. Hujayra immun reaksiyasini T limfotitlar bajaradi. T limfotitlar ular timus limfotitlari. Timus ya'ni ayrisimon deyilsa ishlab chiqarilgan limfotitlar. Timus limfotitlar bular yuqorida aytganimizdek 3 turi bor. Timus helperlar, timus helperlar, timus suppressorlar, ya'ni T limfatlarning turlari. Ularning har qaysisining o'zining vazifasi belgilab qo'yilgan. Ana shu belgilab qo'yilgan vazifalarga ko'ra hujayra immun reaksiyasi sodir bo'lishi tufayli organizmga kiradigan yot unsurlarni hujayralar qamrab olib, ularning atroflarini o'rab olib makrofaglar bilan birga holat, birikkan holatda tashqaridan kirgan o'sha yot unsurlarni yo'qqa chiqaradi. Xuddi shunday holat immun reaksiyasi lagi transplantatga qarshi o'tkazilgan organizmning organizmdan itarib tashlash reaksiyasida, ya'ni reaksiya attargeni transplantata deb aytiladigan holatda ham sodir bo'ladi. Ya'ni bunda ham hujayra immun reaksiyalari T limfatlar ishtirok etadi. Ana shunday qilib immun reaksiyalarining mana gumaral immun reaksiyasi, hujayra immun reaksiyasi, reaksiyani transplantat uchunni organizmni chiqarib, itarib, chiqarib tashlaydigan hujayra reaksiyasi, reaksiya attargeni transplantata. Ana shu holat lar hammasi immun reaksiyalari deb ataladi. Mana shu immun reaksiyalarining mavjudligi organizmda himoyalab turadi. Agarda ana shu reaksiyalar sodir bo'lmasa, ana shu reaksiyalar namoyon bo'lmasa, albatta bunda organizmga kiradigan yot unsurlar, antigenlar, yarim antigenlar, ularni GAPT deb aytamiz, kimyoviy antigenlar, GAPTlar mana shular organizmda egallab, organizmning hayotiga putur yetkazadi. Mana yuqorida aytdik, gumaral immun reaksiyasida o'tkir immun yallig'lanishi deyildi. Hujayra immun reaksiyasida esa surunkali immun yallig'lanishi sodir bo'ladi.
Sürümcəli immun yallıqlanışının yana bir görünüşü mövcud. Bu granulomalar hasıl bölüşü ile varadigan immun reaksiyası. Granulomatoz immun reaksiyası. Granulomalar bunlar hücrelerinin toplamı. Küçük 1-2 milimetrelik hücrelerinin toplamından ibaret bölgen ibaret. Bana şu humoral immun reaksiyası tüfeğidir. Hücre immun reaksiyası tüfeğidir. Granulomalardan hasıl bölüşü bu malum derecede organizmde kirgen yod unsurlarını yoğaçka yönetirken. Lekin hücre immun reaksiyasının yetişme ölçüliği, yani bana şu taşkarından kirgen antigen maddelerini ahire geçe yokka çıkarılmasligi nazarası da, yani bunu ahire geçe yetmegen fagocitoz gibi aytamiz. Nezavirishonniy fagocitoz. Mana shu oxiriga yetmagan fagocitoz tufayli mikroblar tashqaridan kirgan antigenlar o'sha granulomalarda saqlanishi mumkin. Ana shu holat demak hujayra immun reaksiyasining boshqa bir ko'rinishi hisoblanadi. Mana shunday qilib mana shu immun reaksiyalar vositasida demak, organizm himoyalangan bo'ladi. Endi bularning sodir bo'lishi, himoyalashining namoyon bo'lishi sezimchanlik reaksiyalari, ya'ni ma'lum bir darajada qisqa muddatda namoyon bo'ladigan sezimchanlik yoki uzoq muddatda sodir bo'ladigan sezimchanlik reaksiyalaridan namoyon bo'ladi. Mana bularning birinchi turi humoral immun reaksiyasiga xos bo'lgan o'ta o'tkir sezuvchanlik reaksiyasi. Ya'ni boshqacha qilib aytamiz, buni gipertsuspitsiyli nemedianaga tipa. Yoki buni mana amaliyotda ko'rishimiz mumkin anafilaktik reaksiyalar holatida. Anafilaksiya holatida. Ya'ni sezuvchanlikning ortib ketish holatida. Ya'ni humoral immun reaksiyasining yuqori cho'qqisi qisqa muddat ichida bir necha vaqt ichida bir necha soatlardan 6-8 soatlar ichida namoyon bo'lishi bu o'tkir immun yallig'lanishi o'ta o'tkir tez o'tuvchi o'ta sezuvchanlik reaksiyasi bilan amalga oshadi. Ya'ni gipertsuspitsiyliz nemedianaga tipa deb aytamiz bu holat. Yana shunday holat borki, hujayra reaksiyalari mana shu immun reaksiyalari hujayra reaksiyalarining sekin o'tuvchi turi bilan sekin o'tuvchi, ya'ni cho'zilgan turi bilan namoyon bo'ladi. Bu cho'zilgan turi bilan namoyon bo'lishini sekin o'tuvchi o'ta sezuvchanlik reaksiyasi deb aytamiz. Ya'ni gipertsuspitsiyliz zamedlenog tipa. Gipertsuspitsiyliz zamedlenog tipa deganimiz bu immun reaksiyasining bir qisqa muddatda emas, ma'lum bir vaqt ichida vaqt o'tishi bilan vujudga chiqishi bo'lib hisoblanadi. Bu vaqtda surunkali immun yallig'lanishi belgilari namoyon bo'ladi va o'sha tashqaridan kirgan antigenning atrofida antigen bu transplantatdan bo'lishi mumkin, tashqaridan kirgan boshqa bir antigenlar bo'lishi mumkin, gaptenlar bo'lishi mumkin. Ularning atrofini hujayralar o'rab olib, o'sha hujayralar boyaga aytganimizdek yordamchi helperlar vositasida makrofaglar bilan qo'shilgan holatda kellerlar albatta buni yo'qqa chiqaradi. Asosiy T limfatlarining mana shu kellerlari hujayra immun reaksiyasining asosiy hujayralari hisoblanadi. Ana shu T-kellerlarning mavjudligi tufayli hujayra immun reaksiyasining, ya'ni sekin o'tuvchi hujayra reaksiyasi amalga oshadi. Mana shu tufayli organizm o'zini begona yo'q unsurlardan saqlab turadi. Endi mana shu periferik va markaziy limfa limfoid to'qimaning, ya'ni organizm uchun javobgar bo'lgan limfoid immunitet uchun javobgar bo'lgan limfoid to'qimaning organizmda qay holatlarda qanday holatlarda yuzaga chiqishi bo'lishi mumkinligi haqida gapiramiz.
Masalan, shunday bo'lish mumkin. Organik tug'ilgan chaqaloqda immun tizimi uning markaziy yoki periferik qismi ayrisimon bez yoki periferik limfatizmalar, taloq, limfoid to'plamlar yetarli darajada shakllanmagan bo'lishi mumkin. Yetarli darajada shakllanmagan bo'lsa, demak uni gipoplaziya deb aytamiz. Gipoplaziya, ya'ni ayrisimon bezning gipoplaziyasi, periferik limfa tugunlarining gipoplaziyasi, taloq gipoplaziyasi. Gipoplaziya bu tug'ma jarayon. Tug'ma jarayon, ya'ni limfa immunokompetent tug'ma uchun javobgar bo'lgan limfoid tug'maning periferik va chetki qismlarining yetarli darajada shakllanmasdan tug'ilganligi ko'zda tutiladi va shundan iborat. Yetarli darajada shakllanmagan limfa tugunlari o'zining vazifasini o'tay olmaydi. Demak, mana shu gumaral immun reaksiyasi uchun mavjud bo'lgan juda zarur bo'lgan blast transformatsiya, ya'ni limfatsitlarning periferik limfatsitlarning plazmatsitlarga aylanish holati sodir bo'lmaydi. Blast transformatsiya sodir bo'lmasa, haligi antitelalar immunoglobulinlar hosil bo'lmaydi. Immunoglobulinlar hosil bo'lmagandan keyin, antitelalar hosil bo'lmagandan keyin tashqaridan kirgan yot antigenni qamrab chiqarib bo'lmaydi. Shuning uchun mana shu holat organizm uchun juda zarur bo'lgan holat. Demak, mana shu antigenlarning tashqaridan kirgan antigenlarning o'z vaqtida chiqarib olinib, chiqarib yuborilishi mana shu immun tizimidagi B limfatsitlarning ularning blast transformatsiya bo'lishi va ularni o'tkir immun yallig'lanish orqali chiqarib yuborishi orqali sodir bo'ladi. Demak, shunday bo'lmagandan keyin, demak, tug'ilishdan periferik limfa tugunlarida yoki shu immunitetga javobgar bo'lgan gumaral immun tizimining chetki qismlarida, chetki periferik qismida yetarli bo'lmagan hujayralar gipoplaziya tufayli yetarli bo'lmagan hujayralar o'zining vazifasini o'tamasa, demak, organizm himoyasiz bo'ladi. Bu juda og'ir oqibatlarga olib kelishi mumkin. Buni keyin hozir immun taqchillik holatlarini gapirganda yana gapiramiz. Endi mana yana shunday bir holat bo'ladiki, immunokompetent to'qimaning yana shunday bir holati bo'ladiki, immunokompetent to'qima T limfatsitlar bular aytdik timus bezlarida mavjud bo'ladi. Timus bezlarida mavjud bo'lgandan keyin timus bezlarida mavjud bo'lgan T limfatsitlar tug'ilishdan odatdagidan kichik bo'lib tug'ilishi mumkin. Demak, timusning gipoplaziyasi deb aytiladigan holat bo'ladi. Bu holatda ham tug'ma ravishda timus yetarli rivojlanmagandan keyin uning limfatsitlari unda mavjud bo'lgan uni amalga oshiradigan gassal tanachalari yetarli shakllanmaganligi uchun timus bezi, ayrisimon bez yetarli darajada faoliyat ko'rsata olmaydi. Shunday bo'lgandan keyin hujayra immun reaksiyasi yetarli amalga oshmaydi. Haligi sekin o'tuvchi o'tkazuvchanlik reaksiyasi sodir bo'lmaydi. Natijada organizmga kiradigan yot unsurlar va ular makrofaglarga qo'shilish xususiyatiga ham ega emas. Ana shu yetarli bo'lmagan yetarli makrofaglarning o'zini qo'ldan kelmaydi. Limfatsitlar uni birga qo'shilgan holatda tashqaridan kirgan yot unsurlarni ushlab qolishi kerak. Lekin limfatsitlar gassal tanachalari yetarli bo'lmagandan keyin, hujayra immun reaksiyasi yetarli bo'lmagandan keyin, demak, sekin o'tuvchi o'tkazuvchanlik reaksiyasi sodir bo'lmagandan keyin, demak, nima bo'ladi oqibatda? Oqibatda organizmda tashqaridan kirgan yot unsurlar ko'payib ketaveradi, ular organizmni egallab oladi.
demak bu organizm uchun juda falokatli holat hisoblanadi. Ana shunday qilib bu ikkinchi bir holat. Yana bir uchinchi bir holat mavjudki, tug'ilishda chaqaloq tug'ilgandan keyin odatda uning ayrishmo bezi odatdagidan yirik bo'lib tug'ilish holati kuzatilishi mumkin. Yirik bo'lib tug'ilish holatini odatda 25-40 gram o'rtasida bo'ladigan ayrishmo bez ayrim holatlarda 100 gram, 120 gram va undan ziyod bo'lib tug'ilishi mumkin. Mana shu chaqaloqda mana shunaqa yirik katta bo'lib tug'ilgan ayrishmo bez holatini timiko-limfatik holat, status timiko-limfatikus deb aytiladi. Status timiko-limfatikus yoki timiko-limfatik holat demak, bu mana shu bir qarashdan hisoblasangiz, bir tomondan qarasangiz, demak limfatitlar ko'p, lekin shu tabiat shunday qilib yaratgan timusni katta qilib yaratgan tabiatan shunday tug'ilgan, lekin uning vazifasini bajarish faoliyati odatdagidan past bo'ladi. Undan tashqari u mana shu timusning odatdagidan katta bo'lib tug'ilishi organizmda juda muhim ahamiyatga ega bo'lgan bez mavjud, buyrak usti bezlari. Mana shu buyrak usti bezlariga effektor ta'sir ko'rsatib, buyrak usti bezlarining faoliyatini pasaytirib yuborar ekan. Demak, chaqaloq tug'ilgandan keyin uning ayrishmon bezi katta bo'lib tug'ilar ekan, demak, buyrak usti bezining faoliyati odatdagidan past holatda bo'lishi kuzatiladi. Demak, shunday holatda mana bugungi kunda ko'ryapmiz, ana chaqaloqlarning tasodifan ko'krak yoshidagi bolalarning yoki chaqaloqlarning bir yoshgacha bo'lgan bolalarning qisqa o'lim holatlari, skoropostijnaya внезапная смерть младенцев deb aytiladi. Qisqa muddatli o'lim chaqaloqlarning yoki ko'krak yoshidagi bolalarning qisqa muddat tez qisqa o'lim holatlarida ko'pincha mana shu buyrak usti bezining yetishmovchiligi buning sababi shu ayrishmon bezining odatdagidan katta bo'lib tug'ilish holati nazarda tutiladi. Shunday qilib mana limfoid to'qimaning ya'ni immunokompetent to'qimaning periferik va markaziy qismidagi hujayralarning tug'ma holatlarini biz siz bilan gapirib o'tdik. Endi mana shu periferik va markaziy qism limfoid to'qimalarining orttirilgan holatlari, ya'ni bugungi kunda juda ham insoniyatni ko'p nimaga solib turgan, tashvishga solib turgan yana bir yo'nalish bor. Bu immun tizimining mana shu ikkala tizimining ham yetishmasligi holati. Buni yetishmasligi holatini immun taqchillik holatlari deb aytamiz. Ya'ni immunodefitsitniy состояние deb aytamiz. Immunodefitsitlar deb aytamiz. Immunodefitsitlar demak buni tug'ma holatini gapirib o'tdik. Ya'ni tug'ilishdan masalan shu periferik yoki markaziy qismi immunokompetent to'qimaning yetarli bo'lmasa, uning nima bo'lishi yetarli amalga oshmasligi immun reaksiyalarining amalga oshmasligi. Agarda tug'ilishdan yetarli bo'lib tug'ilgan immun tizimi periferik va chetki qismlari keyinchalik ayrim ta'sirotlar natijasida xususan kasalliklar tufayli yoki bir infeksiya tufayli yoki davolanish chora-tadbirlar, gormonal davolanish uzoq muddat gormonlarni ishlatish tufayli ana shu holatlarda immunokompetent to'qimaning holati keskin o'zgarib ketadi. Mana shu holatning o'zgarib ketishi demak bu demak immun reaksiyalarining sodir bo'lmasligi holati, ya'ni immun taqchilligi holatiga olib keladi. Immun taqchilligi holati demak buni immunodefitsit holatini ikkita katta guruhga ajratish bugungi kunda qabul qilingan. Birlamchi immun taqchillik holatlari ya'ni tug'ma irsiy kelib chiqishga ega bo'lgan hamda ikkilamchi immun taqchillik holatlari. Birlamchi immun taqchillik holatlari haqida gapiradigan bo'lsak,
Birinci immun taqsirli holatlardan bu yoki ayr immun kompleks immunokomplem immun uchun javobgar bo'lgan immunokompetent to'qimaning markaziy qismi timusning yetishmasligi yoki uning periferik qismi periferik limfa tugunlari taloq suyak qumugi limfatsilarning yetishmasligi yoki aynan ikkalasining ham birdaniga tug'ma holatda yetishmaslik holatlari kuzatilishi mumkin. Mana shulardan ayrim kasalliklarni eslatib o'taman. Mana tug'ma ravishda agar periferik reaksiya, periferik qismi immunokompetent to'qimaning periferik qismining yetishmaslik holatiga tug'ma ravishda sabab bo'ladigan kasalliklardan bittasi mana A gamma globulinemiya kasalligi yoki Bruton kasalligi deb aytiladi. Bruton kasalligi A gamma globulinemiyada blastoraz tug'ma ravishda mana limfatsitlarning periferik immun periferik qismi uchun javobgar bo'lgan limfatsitlarning blast transformatsiya holati bo'lmasligi va immunoglobulinlar hosil bo'lmasligi natijasida bunday chaqaloqlar uzoq yashamaydi. 5-6 yoshgacha yashash mumkin, keyin ular o'ladi. Nimaga o'ladi? Chunki ularning o'limining sababi organizmga kiradigan, tashqaridan kiradigan yod unsurlar, infeksion omillar, antigenlar organizmda hukmronlik qilib ketadi. Natijada organizmda sepsis rivojlanadi, yallig'lanish o'choqlari paydo bo'ladi, yiringli yallig'lanishlar rivojlanadi, sil kasalligi rivojlanadi va hokazo. Demak, organizmning himoyasi yo'qoladi. Demak, mana shu holat, demak, Bruton kasalligida demak, tug'ma immun taqchillik holati, ya'ni periferik immun limfa periferik immun immunokomplement tug'maning periferik qismining ya'ni B limfatsitlarining yetishmovchilik holati. Demak, buni amaliyotda ko'rib kelyapmiz. Endi periferik limfa tugunlaridan tashqari mana markaziy qismiga tegishli bo'lgan taqchillik holatlari, tug'ma taqchillik holatlari. Masalan, buni shunday kasallikda ko'rishimiz mumkin. Mana tug'ilishda bemorning rahmat. Yo'q, bu qanaqa deyapsiz? Yo'q. Bu qasam. Mana periferik qismining yetishmovchiligi haqida gapirdik. Markaziy qismi T limfatsitlarining yetishmovchiligi holati D. Georgi kasalligida sodir bo'ladi. D. Georgi kasalligida tug'ilishdan yoki ayrismon bes odatdagidan juda kichik boyagi aytganimizdek gipoplaziya holatda tug'ilgan yoki timus yo'q. Mana shuni isbotlash uchun eksperimental yo'lda o'tilgan tajribalardan misol keltirishim mumkin. Mana tajriba hayvonlarida timusni tug'ilgan tajriba hayvonlarida timus bezi olib tashlanganda mana shu holat hayvonlarning tug'ilgandan keyingi rivojlanish holatlarida mana xuddi Georgi kasalligi singari qoladigan holat, ya'ni hujayra immun reaksiyasining sodir bo'lmasligi holati, organizmga kiradigan qanday infeksiya bo'lsa ham, u o'zini organizmga hujayra sifatida organizmni egallab olish holati namoyon bo'ladi. Demak, bu Georgi kasalligida sodir bo'ladi. Yana organizmda ikkalasining bir varaqayiga yetishmovchilik holati, hujayra immun reaksiyasining ham, gumaloq immun reaksiyasining ham yetishmovchilik holati sodir bo'ladigan kasalliklar bo'ladi. Masalan, Nizilov kasalligi, Louis Barr kasalligi, Glassman-Reneger kasalliklari bor. Bu kasalliklarda hamda gumaroq immun reaksiyasi, hamda hujayra immun reaksiyalari bir varaqayiga tug'ilishdan amalga oshmaydi. Demak, bunday holatlarda demak organizm himoyasiz bo'ladi. Mana shunday qilib, mana bu tug'ma immun taqchillik holatlari haqida gapirdik. Orttirilgan immun taqchillik holatlari mana bugun ko'pchiligingiz, ko'pchilik eshituvchilar, hurmatli talabalar, hurmatli tinglovchilar bilasiz,
Mana shu ortilgan immun taqchillik holatlari bugungi kunda tahlikaga solib turibdi. Mana 1982-yilda Amerikaning bir Amerika Qo'shma Shtatlarining bir shtatlardan bittasida shunday bir kasalliklar kelib chiqdiki, pnevmotsist, pnevmoniyaning ko'payib ketish holatlari ko'p paydo bo'ldi. Buni keyinchalik aniqlashsalar, aniqlik kiritilganda bu immun taqchilligi holatining orttirilgan turi, bunga sabab bo'ladigan bir omil mavjud. Bu omil virus omili ekanligi aniqlandi. Mana shuni bugungi kunda OITS virusi, orttirilgan immun taqchilligi virusi, rus tilida aytadigan bo'lsa, SPID sindrom preobrietsendovo immunodefitsita, ingliz tilida aytadigan bo'lsa, ITS inquired immunodeficiency syndrome, IS deb aytamiz. Ana shunday qilib mana shu SPID kasalligi, OITS kasalligi bugungi kunda ancha tarqalgan holat ko'p. Mana ma'lum manbalarda 15 millionga yetganligi qayd etilmoqda. Ayniqsa mana kontinentlar ichida Afrika kontinentida men o'sha yerda o'zim buni ishlab ko'rdim. Qanchalab ITSga chalingan bemorlarni ko'rdim. Bugungi kunda bizning mamlakatimizda ham juda ko'p bo'lmasa-da O'zbekistonda ham mavjud bunday kasallik. Albatta buni oldini olish uchun VIH infitsirovimiz, ya'ni immun taqchilligi virusining organizmga kirgandagi hali kasallikgacha bo'lgan davri, VIH infitsirovimiz davrini aniqlab, ana undan keyin SPIDga o'tganmi, o'tmaganmi? SPIDga o'tgan, OITSga o'tgan davrida o'tkarmasdan VIH infitsirovimiz davrida kasallikning oldini olib, bunga qarshi muolaja choralari o'tkazish yo'lga qo'yilgan. Albatta, bu oson kechmaydi. Buning sabablari albatta shu VIH infeksiyasining virusini yuqtirmaslik asosiy narsa. Buning uchun bir ko'pgina yo'llar bor. Yuqish yo'llari asosan jinsiy yo'llar bilan yuqadi. Undan keyin u havo tomchi yo'li bilan yuqmaydi. U keyin gorizontal vertikal yo'l bilan onaning qornidan platsenta orqali homilaga o'tishi mumkin. Buni oldini olish yo'llari mana shunday qilib mana shu VIH infeksiyasining oldini olish bu asosiy bugungi kundagi vazifalardan hisoblanadi. Endi ortilgan immun taqchillik holatlari faqat VIH infeksiyasi emas, ortilgan immun taqchillik holatlari turli kasalliklar tufayli sodir bo'ladi. Masalan, mana uzoq muddat davom etadigan immunitetni pasaytiradigan kasalliklar bor. Mana limfa sarkoma, retikulo sarkoma kasalliklari bor. O'sma turli xil og'ir kechadigan o'sma kasalliklari bular immunitetni pasaytirib yuboradi. Ana shu xuddi shunday holat kelib chiqadi yuqorida aytilgan holatda. Bundan tashqari gormonal dorilarni, kortikosteroidlarni haddan tashqari chegarasiz qo'llanish. Mana yaqinda bir voqeani shohidi bo'ldik. 24 yoshli bir ayol kishining vafoti bu Hashimoto bug'og'i tufayli sodir bo'lgan. Hozir Hashimoto bug'og'ini gapiraman. Hashimoto bug'og'idan uzoq muddat davomida kortikosteroidlar qabul qilib yurgan. Ikkinchi homiladorlik tufayli bu bemorda immuniteti keskin pasayib ketgan, himoya vositasi keskin pasayib ketgan holatda bu ayol vafot etdi. Demak, bu bunday holatlar kuzatilib turibdi. Shuning uchun buni oldini olish uchun mana shu kortikosteroidlarni, gormonlarni, dorivor moddalarni haddan ziyod chegarasiz qo'llash mumkin emas. Mana shunday holatlarning hammasi ikkilamchi immun taqchilligi holatiga olib kelishi mumkin. Shu yuqorida aytilgan kasalliklarni o'z vaqtida davolashga kirganda ham ularning immun tizimiga ta'sirini oldini olgan holatda immunitetni himoyalagan holatlarda davolash choralarini qo'llash. Bugungi kunda mana o'sma kasalliklarini davolashda immunitetni oldini olish choralarini, ya'ni immunitetning pasayishini oldini olish choralarini nazarda tutgan holda davolash amalga oshiriladi. Buni albatta onkologlarimiz juda yaxshi bilishadi. Mana shunday qilib immunopatologiyaning yana bir yo'nalishi borki, bu yo'nalishini autoimmunizatsiya deb aytamiz yoki autoimmun kasalliklar deb aytamiz. Mana siz aytilgan gaplardan shu narsani tushungan bo'lishingiz kerak. Mana immunitet uchun javobgar bo'lgan immunokompetent to'qima uni himoyalashga yo'naltirilgan. Lekin shunday bo'ladiki, ayrim holatlarda immunokompetent to'qima himoyalash o'rniga o'zining
organizmda şu özünün hujayrining organizmida egasining organizmida mavjud bo'lgan antigenlarga qarshi, ya'ni özünün organizmining antigenlariga qarshi hujumga o'tib ketadi. Shularga qarshi antitellar ishlab chiqarib, hujumga o'tib ketadi. Ana shu organizmning özünün antigenlariga qarshi organizmning o'zida hosil bo'ladigan antitellarning qo'shilishidan hosil bo'ladigan kasallik autoimmunizatsiya. Autoallergiya deb aytiladi, autoimmun kasalliklar hisoblanadi. Bugungi kun ta'limotlari shunday deb tushuntiriladi. Nimaga organizm o'zining hujayralarga qarshi, ya'ni o'zining himoyalash uchun mas'ul bo'lgan hujayralarga qarshi hujum o'tib ketadi. Buning sababi olimlar shunday deb tushuntiradi. Embrional davrida, embriogenez, ichki ontogenez davrida, embriogenez davrida limfoid to'qimalar rivojlanish jarayonida ayrim a'zolarning hujayralariga nisbatan o'zining chidamlilik xususiyatini yo'qotar ekan. Boshqa to'qimalarga nisbatan chidamlilik xususiyati mavjud bo'lgan holatda ayrim to'qimalarga nisbatan chidamlilik holati vujudga kelmas ekan. Ana shu holatni tolerantlik deb aytiladi. Toleraria irbimiz chidamlilik ana shu chidamlilik holatining yetishmaganligi holati natijasida bo'lmasligi natijasida ayrim to'qimalar tug'ilgandan keyin o'zining hujayralari limfatsitlar o'sha o'zining hujayralarini o'zining egasining shaxsiy egasining antigen hujayralarini begona hujayralar deb hisoblab ularga qarshi hujumga o'tib ketadi autoallergiya sodir bo'ladi. Ana shu holatni oqibatida autoimmun kasalliklar kelib chiqishi kuzatilyapti. Bugungi kunda bu autoimmun kasalliklar ancha ko'p. Ularni 3 turga ajratayapmiz bugungi kunda ajratamiz. Organo spesifik autoimmun kasalliklar, organo nospesifik autoimmun kasalliklar va ahyon ahvolda sodir bo'ladigan epizodik autoimmun kasalliklar. Mana shulardan bittasi organo spesifik autoimmun kasalliklari haqida aytadigan bo'lsak, bu kasalliklarning eng bir ko'p uchrab turadigan bugungi kunda kuzatayapmiz Hashimoto bog'i autoimmun tireoidit. Hashimoto bog'ida qalqonsimon bezning bez follikulalarining o'rnini immun limfatsitlar egallab oladi. Hamma joyini limfatsitlar egallab oladi. Va misolni qalqonsimon bezning bez emas, u yerda limfoid a'zo bo'lib qoladi. Limfoid a'zoga o'xshagan bo'lib qoladi. Ora chirada 1-2 follikulalar saqlanishi mumkin, aksariyat qismini limfatsitlar egallab oladi. Mana shu holat Hashimoto bog'ida kuzatiladi. Hashimoto bog'i autoimmunizatsiya, autoimmun kasalliklarining bugungi kunda ancha ko'p ishlab turadigan bir yaqinda mana shuni bir ko'rib voqeasini ham shohid bo'ldik. Endi yana shunday kasalliklardan mana simpatoftalmiya kasalligi, simpatik oftalmiya. Ya'ni mana shunday holat bo'ladiki, embrional davrida qalqonsimon bez singari ko'zning to'qimasi ham limfoid to'qimalarga nisbatan o'zining limfoid to'qimalarga nisbatan tolerantlikka ega bo'lmas ekan. Demak, ko'z to'qimasi ma'lum bir shikastlanish natijasida shikastlanadigan bo'lsa, ko'z to'qimasi shikastlanadigan bo'lsa, bitta ko'z biror bir ta'sir narsasiz yengil shikastlanish, ikkinchi ko'ziga shikastlanmagan ko'ziga limfatitlarning hujumi boshlanadi. Mana shu holat simpatik oftalmiya deb aytiladi. Okulistlar, oftalmologlar bundan juda ehtiyot bo'ladi. Juda ehtiyot bo'ladi. Bundan juda ehtiyot bo'lishadi. Simpatik oftalmiya holati sog'lom shikastlanmagan ikkinchi ko'zining kasallanishiga sabab bo'ladi va bemor ko'rib qolishi mumkin. Shikastlangan ko'zi tuzalib, ma'lum darajada sog'ayishi mumkin, lekin shikastlanmagan ko'zi ko'rib qolishi mumkin. Simpatik oftalmiya sababi autoimmunizatsiya holati. Yana shunday holat bor, autoimmun autoimmun haligi bepushtlik holati. Autoimmun bepushtlik azospirmiya holati. Azospirmiya holati ham shundan iboratki, tug'ilgan bemorning tug'ilgan sog'lom tug'ilgan kishining hujayralari, demak, o'sha urug' yo'llariga, urug'larning moya hujayralariga ta'sir qilib, ularni limfatsitlar egallab olishi natijasida urug' hujayralariga urug' yo'llaridan urug' chiqmaydi, oqibatda urug'lar sodir bo'lmaydi, bepushtlik bo'ladi. Bundan tashqari yana tarqoq skleroz kasalligi mavjud, idiopatik
yürek idiopatik melanoz kasalligi mavjud, infalamigit kasalligi mavjud. Mana shu kasalliklar ham demak immun taqchilligi holatlarini autoimmun kasalliklarining mana shu organo spesifik turga kiradi. Organo spesifik turga kollagen kasalliklar, eskicha nomi kollagen kasalliklar yoki immunizatsiya immun tizimining buzilishi bilan boradigan, ya'ni reumatik kasalliklar kirishi mumkin. Mana reumatizm, reumatik harorat, qizil volchanka, tugunchalik periartrit kasalliklari, sklerodermiya kasalligi, Sjögren kasalligi, Behçet kasalligi bunga misol bo'ladi. Va nihoyat epizodik ahyon-ahyonda uchraydigan immun taqchillik, autoimmun kasalliklarga bu surunkali glomerulonefrit, surunkali gepatit, sirroz kasalligi, Moshkovits kasalligi, trombocitopenik purpura. Mana shu holatlar hammasi ahyon-ahyonda uchrab turadigan immun taqchillik holatlari deb aytiladi. Mana sizga bugun gapirib bergan holatlarda, demak, immunitetning yetarli bo'lmagan holatlarini gapirdik. Immunitetning reaksiyalarini qanday sodir bo'lishini gapirdik. Immunitetning organizmning o'ziga mas'ul bo'lgan holatining yetarli bo'lmasa yashasa, autoimmunizatsiya olib kelish, holatlarini gapirdik. Immun tizimining holatini har bir mutaxassis vrachi, har bir vrach mukammal bilishi kerak. Ana shundagina biz ko'pgina kasalliklarning oldini olamiz. Rahmat aytaman. Thank you.